Assalomu alaykum, super asosiy obunachilari. Mana bugun biz Namangan shahri Hasanobod avtomashina bozoridamiz. Bugun sizlarga Gentra, Cobalt, Nexia 3 lar narx navosini birma-bir ko'rsatib boramiz. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun kanalimizga yangi kirganlar obuna bo'lish tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Sarfga chiqadigan videolarimizga layklarni bosib qo'yinglar. Hozir bir chekkadan mana obzorni boshladik mana. Mana aziz obunachilar, 2020 yil ishlab chiqarilgan 4-inch pastadagi Cobalt avtomobilni ko'rishingiz mumkin. Makro rangdagi avtomobilni ko'rishingiz mumkin. Makro svet, bola holatlari yumshoq bo'lgan, bola holatlari yangi yaxshi holatda. Kraskalari qanaqa buni? Kraskalari etvetda bor. Etvetda bor, bir necha foiz? 10%mi, 15%mi? Ha, 15% bor. Aha, olib chiqib kelganlarning holatlari mana yurgani Yurgani 115 ming. 115 ming kilometr bo'lsa o'tibdi mana avtomat xarobka. Gazlar ham pakalaydi. Zavod Savodskoy chexollar aka bu. Ha, Savodskoy chexollar. 4-inchi pakalaydi. Nechtalik esa? 90 tali. Ha, 90 tali. 90 tali gaz. Aha. Mashina rasxati yo'q. Tayyor olinadi, miniladi. Ha, tayyor olinadi, miniladi. Bagaj holatlarini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Gazlari. Zapaska bolon kluchlari ham bor, ha? Ha, tushmagan hali. Aha. Mana yon tarafda ham ko'rinishlar. Motor holatlari chidigan aka xolarimiz uchun mana. Oldi sutetrlari. Konsenerlari. AVS-lari mana hammasi bor. Mana ushladingiz zo'r ekan. Motor hada o'yda xarajat yo'q deb aytib o'tishyapti, bemalol. Zo'r zo'r. Loqaga chiqib qo'yasizlar. Narxichi buni aka? Narxi. Narxi 10200 naqdga. Narxi 10200 dollar so'ralyapti. Albatta barakasiga o'tib beriladi-da. Ha, ozmoz o'tib beraman. Aha, variant bor tergan bormi? 5000 so'm bessa, 3 oygacha qo'yib beraman. Ajdaniga ham kelsa bo'laveradi-da. Bo'ladi. Aha, aloqaga chiqarasizlar, variantlar ham bor, barter ham bor, ha? Barter, variant hammasi bor. Aha, telefon raqam? 99lik. Aytavering. 327. Aha. 86 64. Ke, bemalol telefon qilishingiz mumkin, faqat kunduzi. Mana aziz obunachilar, 2013 yil ishlab chiqarilgan Lacetti'ga 2023 ko'zi bosilgan ekan. Kraskalari qanaqa? Aha. Bola holatlari chi degan uchun yumshoq bo'lam, bola holatlari yaxshi. Gentra, Gentra diskalari. Salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Salon holatlari ham. Teslalari bor. Android magnetofonlar. Yurgani 173 ming km. Avtomat korobka. 3-inchi pastasi ekanda bu. Ha, 3-inchi pastasi. 3-inchi pastasi Lacetti'ni Gentra qilingan. Orqasini shuna bosib pes, ha? Yustali temir gaz bo'lon. Zapaska. Dalkalevlar bor. Bir olti motor. Aha, bir olti ekonomishni bor. Aha. Motor xarajati yo'q deb aytib o'tishadi, tayyor olinadi minilarda. Mana motor holatlari shu 6 ekonomishni variant mana. ABS-lar bor. Konsenerlar ishlaydi-da? Ishlaydi konsenerlar. Aha. 9 ming ham bor. Xo'sh. Kraskalar necha foizdagi? Detalda. Aha. Xarajat yo'q, olinadi, minilarda, xudo xolasa. Xolasa roli va boshqa bor. Narxi 9 ming. 9 ming dollar so'ralyapti. Albatta barakasiga o'tib beriladi. Variant barterga ham bor-a? Yo'qmi aka? Barterga Cobalt. Cobaltga barterga bor-a? Ha. Nexiaga chozmoz variant. Bir oyga beramiz. Qilib beriladi-da, sadaqa qarosh bo'lsa. Bir oyga ajdaniga ham qilib beriladi-da. Telefon raqam aka? 95 lik. Aytavering. 822. Ha. 93. 93? Ha. Aloqaga chiqarasizlar, agar o'sha ma'qul kelsa. Mana aziz obunachilar, Nexia 3 ishqibozlar uchun 2018-19, 2018 oxirroqda ishlab chiqarilgan, ko'rishingiz mumkin. Kraskalari qanaqa edi? Top toza. Kraskalari top toza. Bola holatlari mana
Yumshoq bo'lgan xona holatlari yaxshi holatda. Askarlar top-toza. Top-toza. Salon holatlari mana Alloh apishib kelari, mana mer deflektorlarni ham boshqacha stanchoqdan qo'yib, mana rollari Chevrolet Cruise kontrollari bor rollardan qo'yib. 94 ming kilometr bo'lsa o'tibdi, mana Zavodskom magnitofon, mexanika, o'rindiqlari ham. Bagajni ham ko'rdingiz, dollarlar qo'yilmagan zapaskalar. Qismini ham ochib qo'yamiz. Yon taraflama ko'rinishlari, plan horatlari orqa balonlar. Gaz o'ynamagan ekan, benzinda harakatlangan ekan-da. Benzinda yurgan. Aha. Motorlar chuqur holatlari, ABS-lari bor, kondisioner hammasi bor. Akkumulyatorlargacha daje yangi ekan, oldi ustida turdi. Mashina. Aha. Shuna olinadi minglarda. Ajigarlargacha originaldan o'rnatib qo'yilgan. Harajati yo'q, xudo xolasi. Harajati yo'q. Aha. Qolonlari ham yumshoq bo'lgan, yaxshi qolon. Yumshoq bo'lgan, rasvati yo'q mashina. Narxi? Narxini 8800 yozgina tushib. 8800 so'ralyapti, albatta barakasi o'tib beriladi. Variant bor degan bu? Yo'q, naqdga. Naqdga telefon raqam? 93 lug. Aytoring. 403-0027. Ga aloqaga chiqorasizlar bemalol, faqat kunduzi. Kunduzi. Ana zobunachilar 2009-yil ishlab chiqarilgan Lacetti'ni Gentra qilingandan so'raganlar uchun 2009 yili kraskalari kraskasi 3 ta tanda bor, sapichokida bor. Qo'shinglar mumkin, mana diskalarni ham chiroyligidan qo'yib, balon holatlari ham yaxshi. Shunkalar fondda tomlargacha. Tomlargacha da shunki. Ko'lik, chixol, 7 de ko'lik hammasi bor. Aha. Ana Alloh apishib kelari, shu Gentra rol Gentra magnitofon, Gentra magnitofon, avtomat korobka, barlari, chexollari, poliglarni ham yaxshidan solib, yurgani qancha dedingiz? 285 ming. 285 ming kilometr bo'lsa. Halol, ha. Aha. Oldini ham ochib qo'yamiz. Bo'ldi, ochib qo'yamiz. Men ochib qo'yaman. Siz orqasini ketsang, gazi bor 100 talik. Orqa balon holatlari chidiganlar uchun mana. Yustaligi bu. Yustaligi bor. Yustalik temir bu gaz bo'lmoq. Orqasidan kaltaklari kraskasi yo'q. Aha, zapaskalari ham bor-a? Zapaskalari bor. Orqalarda kaltak yo'q, vati uchat ko'rib bemalol tekshirib qo'yib olaylar, aha. Olishinglar mumkin. Motor holatlari mana 1.8 shu katta motor. Hamma ABS-lari bor, akkumulyatorlari mana oldi suyetli. Oldi kraskasi yo'q. Ko'rsatib olaylar, oldi kraskasi yo'q. Bemalol tekshirib olish yo'rida? Bemalol. Harajati yo'q-a? O'zim nomimda harajati. Narxi? Narxini 8 mingdan kamadir beramiz. Har 8 mingdan albatta barakasi o'tib beriladi. Variant bor tergan bor. Telefon qilsa kelishamiz. Aha, telefon raqam? 93. Aytoring. 945. Aha. 34.00. Bu aloqaga chiqarasizlar faqat kunduzi. Aha. Mana zobunachilar, Cobalt ish qog'ozlari bo'lsa bosib qo'yasizlar. 2014-yil ishlab chiqarilgan birinchi pastani qilingan ekan. Kraskalari qanaqa kim? Kraskasi us bir qiz, ishing pastda petnosi bor. Ishing pastda petnosi bor-a? Balon holatlari chidiganlar uchun yumshoq bo'lgan balon holatlari yaxshi. Shunkalari bor ekan-a? Tomdan past polnimi? Tenirovkalari bor, Alloh apishib kelari mana. Yurgani qancha edi? 112 ming. 113 ming kilometr bo'lsa o'tibdi, mexanika. Barlari, zavodskoy chexollari, pastlari rilyonim bo'lgan ekan-da? To'ligi bor. Oldinlarini, orqasini ochib bersa. Orqa salon holatlari ham mana zavodskoy holatda turibdi. Chiroylab qarab qo'yildi. 80 talikmi aka bu? Yo'q, 90 talik-a. 90 talik temir gaz bo'lgan, zapaska, balon kurish, damkrat hammasi bor. Orqa tarafda ko'rinishlari kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqarasizlar bemalol. Motor holatlari
Kimlatilari? Yangi qo'yib qo'yilibdan oldi ustitlari, mana choklari. Hali kulish demagan. Aha. Emalot ishdi boshlandi. Yurgan, yurgani. Kan. Klassik. Shu bir qish tashqa yo'qda, hech qatti bitmasi ham yo'q. Aha. Tekshirib olishadi. Siz obunachilar, birinchi pessini ikki qilingan konsinir yo'q, o'zingizlar bilasizlar, abeslar bo'lmadi bunda. O'torg'ada o'yda xarajat yo'q deb aytib o'tishyapti, me'mor. Moshinani ko'rib, ustida narxni osini kelishib. Narxi buni aka? Narxi 9000 kami bu. Narxi $9000 so'ralyapti, albatta barakasiga o'tib beriladi. Variant barterga ham bor. Barter kelishamiz. Variant barterga ham aloqaga chiqarasizlar. Ojisini qilib qilib berasiz aka, xudo xolasa. Telefon raqamingiz aka? 50lik. 703 74 74. Ga bemalol murojaat qilib olasizlar faqat kunduzi. Mana zobonachilar, 2015-yil ishlab chiqilgan 1 yevro testidagi Gentraf demin ko'rishingiz mumkin. Kraskalari qanaqa buni aka? Toza. Kraskalari top toza. 1 yevro mexanika bu. 1 yevro mexanika. Mana bakovoylar qayerlar? Aha. Bakovoylari qayerlar? Ko'rishingiz mumkin. Shumkalari bormi? Yo'q, shumka yo'q. Shumkalari yo'q. Yurgani? 15 1 yevro mexanika. Yurgani? 140. 140 ming kilometr bosgan, mana ko'rishingiz mumkin salonlari. Pioner magnitofonlarni qo'yib, chiroylab qarab qo'yilgan. Orqasini ochib qilsa, orqa oldi. Orqa salon holatlari ichida hali uchun mana. Orqa bo'lon holatlari ham, yumshoq bo'lon holatlari yaxshi. Gaz o'rnamagan ekanda? Benzin bo'yicha. Aha. Holat. Zapaskalari bor. Dokumentlari o'zingiz nomingizda? O'zim nomimda. Dokumentdan muammosi yo'q. Yo'q. Motor holatlarichi degan aka holarimiz uchun. Obyekt konsener pechga zo'r ishlaydi. Aha. Muammosi yo'q, ha? Yo'q. Oldi ventilyatorlari ikkitadan. Benzin. Motor ochilmagan. Ha, motor holatlarichi deganlar uchun mana motorlari. Ekonomda ochiqlari, abeslari, mana abeslari qo'shilib, kondatorlari ham yaxshidan qo'yib, mana oldi ustitlari, kraskalari toza edi-za? Toza. Umuman hech chiqarik yo'q. Konsenerlari hammasi bor. Ekonomda ochiqlarigacha daje, mana yon taraflarga ko'rinishlari tayyor holatda ekan-a, o'rib minaman deganlar uchun. Qiziqarli bo'lsa ko'rasizlar, narxi najigarlarigacha bor, achishdan chiqdi. Kembro 9600 albatta barakasiga o'tib beriladi. Variant barterga ham bor. Variant barterga faqat naqdga. Telefon raqam 94. Aytur. 179 89 32. Ga bemalol murojaat qila olasizlar, faqat kunduzi. Anazobini kami bor. Anazobinachilar 2022-yil ishlab chiqilgan uchinchi pessadagi Gentraf deb ko'rishingiz mumkin. Amerikanki farali shu originaldan. Tajigarlari ham shu originaldan qo'yib qo'yilgan. Mana bola holatlari yaxshi holatda. Kraskalar toza edizmi? Toza. Kraskalar toza. Ruxsatnomalar boradi tenderovkaga? Yo'qmi? Uni bir ko'ramiz. Tugab qoldi shukrli. Tenderovkaga ruxsatnomalar tugab qoldi deb aytib o'tishyapti mana. Salon holatlari, avtomat korobka, barlari, zavodskoy chexollari, qo'yilgilari. Murod magnitofon yurgani qancha edi? 85 ming yo 84 ming. 85 ming yurgan deb aytib o'tishyapti. Shunkalar yo'q. Yo'q. Ustali temir gaz balon. Zapaska balonlari bor. Dvigatel holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz mana. 4-chi paketdagi gazlarni ustiga qo'yib qo'yilgan, konsenerlari, abeslari hammasi bor. Motor hada akkumulyatorlari ham yangi, oldi ustitlari. Motor hada o'yda xarajati qanaqa buni aka? Motor hada o'yda. Nech pul? Ha? Xarajati yo'q deb aytib o'tishyapti, bekam ko'rsatib xohlasa. Baxtga.
Narxicha buni aka? 14,500 so'ralyapti. Albatta barakasiga o'tib beriladi. Bo'lmaychami? Variant barterga ham bormi? Yo'q, naqd pulga. Variant barterga yo'q, faqat naqdga. Aloqaga chiqa olasiz bemalol. Telefon raqam aka? 99655 5681. Bemalol murojaat qilishingiz faqat kunduz. Qanday obunachilar, 24-yil ishlatib qizilgan 4-inch pastadagi Cobalt ko'rishingiz mumkin. Kraskalar qanaqa? Toza. Kraskalar toza. Yurganicha. Eshigi ochiq. Orqalarga tonirovkalar urib qo'yilibdi 70 talik agada ishlasam. Vallo apshib kelar, yurgani 261 km yuribdi. Salondan uyga kelgan xolos. Avtomat qaroqqa o'zingiz bilasiz, 4-inch pastasini. Nga ma'qul kelsa bosib qo'yasizlar. Orqasi mana bunday ochilyaptida. Ulta. Abegraflari bor-a, oldi orqalari sedan oldilar. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Aha. Gazi yo'q, ha? Yo'q, deysiz. Azobunachilar gaz o'rnamagan, zapaska balon kuluchlari bor-a axir. Zapaska balon kuluch damkratlari bor, gaz o'rnamagan, benzinda harakatlanmaydi. Yurgan 261 km. Ana. Kondisioner, ABS-lari, akkumulyatorlari, old switchlari ona. Zila bilasizlar, yangi mashinada holatda baribir, ha, kamchiligi bo'lmaydi. Yurgani ham arzimagan yurgan. Narxi buni? Narxi 13700. Narxi 13700. O'tib beriladi, albatta barakasiga. Variant barterga ham bor-a? Yo, naqd. Faqat naqd, ha? Aha. Faqat naqdga bosib qo'yasizlar. Mana ham sizlardanmi? 23. Mana azobunachilar 2023-yil ishlab chiqarilgan 4APS-si. 4-inch pesa avtomat korobka. Bolon holatlari yumshoq bo'lgan, holati yaxshi. Yangi holat turibdi. Shumkalar bormi yo? Yo'q, shumkalar yo'q, ha? Aha. Qo'lda apshkalar yurgani 7900 km bosib o'tibdi. Avtomat korobka. Magnitofonlarigacha yo'q ekan-da magnitofon. Antafon chiqqan ekan azobunachilar. Benzin, ha? Benzin. Gaz o'rnamagan, propan yo'q. O'sha zavod qanday bo'lsa shundoq ekan-da. ABS-lari bor. Kondisionerlari bor mana. ABS-lari bor. Zila bilasizlar, 4-inch pastada endi bo'lmasa ham topdi. Akkumulyatorlari mana oldi switchlari. O'zini holali pok yurgan aka. Yurgan. Aha. Kimga ma'qul kelsa bosib qo'yasizlar. Narxi qancha? 13000. 13000 albatta barakasiga o'tib beriladi. Variant barterga bormi yo'q? Naqdga bu. Buni ham sizlardan? Ha, 22. Mana 2022, bu ham to'rapesi. Bo'lmish bo'lsa avtomat qorobka. Bola holatlari yumshoq bo'lgan, holati yaxshi. Shumkalar yo'q. Olda apshkalar yurgani 5700 km bosib o'tibdi. Avtomat korobka, zavod ko'chki xor, pol bilan tashab qo'yilgan, orqalariga tonirovka urilgan. Gaz bormi yo'qmi? Yo'q, benzin. Benzin ham yo'q. Benzin harakatlanadi mana. ABS-lari mana ko'rishingiz mumkin, akkumulyatorlari, kondisioner hammasi bor bunda ham. Gapir aka. Narx qancha buni? Narxi 2700 nazarida ozgina petnos. Kraskasi ozgina joyda petnos bormi? Eshigida chiqcha bor. Aha. Karnizda. Karnizda. Ichiga o'tmaganmi? Yo'q, o'tmagan. Ichiga o'tmagan, ashiq orqa kirlovda ozgina kraskasi bor ekan shilingan joyda. Bemalol tekshirib olishingiz mumkin. Hozir to'tala mashina ko'rgan bo'lsak, o'sha hammasi bir kishining mashinasi. Ma'qul kelsa aloqaga chiqarasizlar. Telefon raqam 655 99 99 655 56 81 ye bemalol murojaat qilaverasizlar. Super avtodan ko'rdik desa albatta skidka narxlarida qilib beriladi. Xo'p.